Milletlararo munosabatlar sohasidagi davlat siyosati konsepsiyasining qabul qilinishi ushbu yo'nalishdagi ishlarning samaradorligini oshirishda muhim huquqiy poydevorga aylandi. Kuni kecha davlatimiz rahbarining farmoni bilan mamlakatimizda millatlararo do'stlik va totuvlikni, turli millat va elat vakillari o'rtasida o'zaro hamjihatlik, bag'ri kenglik, mehr-oqibat muhitini mustahkamlash, milliy madaniyatlar, urf-odat va an'analarni saqlash hamda rivojlantirishga qo'shgan munosib hissasi. Yangi O'zbekistonning tinchliksevar va xalqparvar siyosatini xalqaro miqyosda keng targ'ib etish borasidagi katta xizmatlari hamda ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun bir guruh yurtdoshlarimiz davlatimizning yuksak mukofotlari bilan taqdirlandilar. Hozirgi o'chirkimizda ular haqida so'z boradi. Dunyoda o'zbeklarga xos bag'ri kenglik, mehmondo'stlik va mardlik fazilatlarini tarannum etadigan hayotiy haqiqatlar ko'p. Lavhamiz qahramoni Usen Iskenderovning taqdiri ham ana shu oliy janob xalqimiz uning qaynoq mehri bilan bog'liq. U o'zga yurtdan kelib, Toshkentdagi oliy o'quv yurtiga o'qishga kiradi. Shu yerda ishga joylashadi, oila qurib, farzandlar orttiradi. Yillar uning bu vatanga mehrini yuksaltirib, qalbi otash o'zbeklarga begona emasligini ko'rsatdi. 130 dan ortiq millat vakillari yashayotgan O'zbekistonda turli sohalarda faoliyat ko'rsatib, obro' e'tiborga sazovor bo'ldi. Hozirgi kunda Uyg'ur milliy madaniy markazining raisi sifatida faoliyat ko'rsatib kelayotgan Usen Iskenderov kuni kecha prezidentimizning Xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan e'lon qilgan farmoniga binoan do'stlik ordeni bilan mukofotlandi. Men o'ylaymanki, bu mukofot barcha O'zbekistonda yashayotgan farovon yashayotgan Uyg'ur xalqiga bildirilgan e'tibori deb bilaman. Bizda mana shu komitetda 130 tadan ko'p millat bor. Hamma millatlar bilan biz inoq ittifoq, oqibat do'stlik bilan yashaymiz. Bir-birimizni hurmatimiz bir-birimizga juda baland. Shuning uchun men aytmoqchiman, bugun bu bayram mashhur O'zbekiston xalqining bayrami. Prezidentimiz aytgan, O'zbekistonning eng katta boyligi bu tinchlik. Bizda tinchlik bo'lsa, xalqimiz gullaydi, rivojlanadi. Mustahkam qo'ni qo'shnichilik, o'zaro do'stlik, birodarlik munosabatlarini qadrlagan tinch diyorimizda boshqa millat vakillari kabi Uyg'ur yurtdoshlarimiz ham o'z urf-odatlari, an'ana va qadriyatlarini asrab, avaylab, emin-erkin nishonlab kelmoqda. Shu bois, ona O'zbekistonimizda istiqomat qilayotgan hech bir millat vakili bu quyoshli yurtda o'zini begona his etmaydi. Prezidentimizning Xalqlar do'stligi bayramiga atalib aytilgan tabriklaridagi aytgan so'zlarini eshitganimizdan keyin biz mana hozir 80 ga to'ldim. 80 ga to'lgan bo'lsam ham qo'limdan kelguncha shu vatanimizni gullab yashnashi uchun, do'stligimizni saqlab qolish uchun qo'limizdan kelguncha harakat qilgin keladi-da. Vatanimizniki, O'zbekistonning xalqining kelajagi buyuk. Biz xudo xolasa bir buyuk davlat bo'lamiz. Ana prezidentimizning qilayotgan mehnati, qilayotgan ishlari shunga olib kelyapti. O'zgarishlarni ko'rib, ko'plari hayron qolyapti. Dinoda e'tirofida aytilayotgan gap. Mana hozir hurmatli prezidentimiz shunaqa harakat qilyapti, qo'shnimizda tinchlik bo'lsin. Hamma atrofdagi respublikalar bilan do'stlikni o'rnatdi. Bu katta gap. Faqat qalbini emas, bag'rini ham dunyolarga ochgan serquyosh O'zbekistonda bugun har bir inson baxtli bo'lishga haqli. Bu adolatli istak yurtboshimiz so'zida amalida namoyon. Xalqlar do'stligi kuni esa ana shu xayrli istaklar va izgu amallarning eng oliy namunasi bo'lib, ellarni ellarga, dillarni dillarga bog'layveradi. Yelena Aslanovani samarqandliklar tajribali sportchi, faol murabbiy va samimiy inson sifatida yaxshi bilishadi. Qariyb 40 yildirki u sport sohasida mehnat qilib, yosh avlodni, xususan xotin-qizlarni sog'lom va barkamol tarzda voyaga yetishiga munosib hissa qo'shib kelmoqda. Arman millatiga mansub bo'lgan sportchi ayol ayni paytda Samarqand viloyat gimnastika bo'yicha ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabida katta trener, o'qituvchi sifatida mehnat qilib, o'tgan davr mobaynida yuzlab gimnastikachi sportchilarni tarbiyalab voyaga Я занималась художественной гимнастикой приблизительно 15 лет. 15 yildan beri badiiy gimnastika sport turi bilan shug'ullanib kelyapman. Ustozim Yelena Yuryevnaga havas qilib murabbiy bo'lganman. U kishiga havas qilaman. Mashg'ulotlar o'tayotganda sportchi o'quvchilarning ko'ngliga qaraydi. Ulardagi iqtidorni yuzaga chiqarishga harakat qiladi. Men ham bugun murabbiylik faoliyatimni olib borayotgan bo'lsam, ana shu jihatlarga e'tibor beraman. Ustozning tajribalaridan foydalanishga harakat qilaman. Men ko'p bor O'zbekiston Osiyo chempionatlari g'olibi bo'lganman. Zulfiya davlat mukofotini qo'lga kiritganman. Bu yutuqlarga erishishimda albatta u kishining mehnati katta. Yelena Yuryevnani bugungi mukofot bilan tabriklayman.
Darvoqa mazkur ixtisoslashtirilgan bolalar o'smirlar sport maktabida turli millat va elat vakillari mehnat qilishadi. Ahamiyatlisi ular doim bir-biri bilan ahil va inoq bo'lib, bir maqsad yo'lida, ya'ni sog'lom millatni kamol toptirishga harakat qilishmoqda. 30-iyul Xalqlar do'stligi kuni munosabati bilan ijtimoiy hayotdagi faol ishtiroki uchun bir guruh yurtdoshlarimiz davlatimiz rahbarining farmoni bilan yuksak mukofotlarga sazovor bo'ldi. Ular orasida Yelena Aslanova ham bor. U 2-chi darajali sog'lom avlod uchun orden bilan taqdirlandi. Начала свою трудовую деятельность вообще я с 84 года. Мен иш фаолиятимни 1984-йилдан, аниқрогӣ мактабни тугатгач бошлаганман. Бошида спорт гимнастикасида ишлаганман, кейинроқ эса бадий гимнастика билан профессионал даражада шуғулландим. 3-та шогирдим халқаро тоифадаги спорт устаси даражасига эришиб, айни пайтда Америка, Кореяда фаолиятини давом эттирмоқда. Муҳтарам президентимизнинг фармони билан менга 2-чи даражали соғлом авлод учун ордени берилиши, янада шижоат билан ishlashimga yangicha kuch bermoqda. O'zim uchun yangi maqsadlarni oldimga qo'yibman. Bugun juda baxtliman. Shunday vatanda yashayotganimdan, turli millat va elatlar bilan ahil bo'lib ishlayotganimdan. Sportchilarimiz orasida ham rus, tatar, koreys, tojik va boshqa millat vakillari ko'p. Biz hammamiz ahilmiz. Opa-singillik bo'lib ketganmiz. Xalqaro musobaqalarda qatnashish uchun boshqa davlatlarga chiqsak ham, baribir O'zbekiston mehri odamni tortadi. Buni qalbidan o'tkazgan, his qilgan kishi biladi. Men O'zbekistonni yaxshi ko'raman. Очень счастлива, что вообще проживаю в этом государстве. Opani qutlash uchun kelganlar murabbiyning samarali mehnatini alohida e'tirof etishdi. Albatta, yuksak e'tibor va rag'bat kishiga yangi-yangi marralarni zabt etishga qanot bag'ishlaydi.